Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana 5 oylik tanaffusdan so'ng yana onlayn matematika YouTube kanalimizda sizlar bilan ko'rishib turibmiz. Agarda kanalimiz ta'kid bilan bo'lsangiz sizga tashakkur. Endi bundan buyog'iga qisqa video darsliklarni yana davom ettiramiz. 8-10 minutdan oshmagan holatda haftada 2-3 marotaba video darslarini sizlarga taqdim etib boramiz. Hamda YouTube Shortsda qiziqarli va qisqa misollar yechimlarini berib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting, qo'llab-quvvatlashda davom eting. Boshqa ijtimoiy tarmoqlarimizga obuna bo'ling. Video opisaniyasida boshqa ijtimoiy tarmoqlarimiz havolalarini, ya'ni silkalarini yozib qoldiraman. O'sha orqali bizni Telegram, Instagram, TikTok sahifalarimizga obuna bo'lib qo'yishingiz va u yoqda bizni muntazam kuzatib borishingiz mumkin. Xo'p. Qisqasi shu, sizlar bilan onlayn matematika hamda Dilshod Tillayev bizni kuzatishda davom eting.